tavba qilgan odam asta sekinlik bilan gunohlardan uzoqlashsa ham bo'ladimi sababi birdaniga hamma gunohlardan qutulishim qiyin bo'lyapti bismillah vassalotu vassalam ala rasululloh bunda hech kim mayli siz gunohlarni qilib turavering keyin sekin sekin tavba qilasiz deyolmaydi tavba qilish kerak inson qaytish kerak albatta o'zi haligi musulmonchilik sekin sekin asta asta deganday inson harakat qilib asta astalik bilan bir pog'onalarga chiqib boradi lekin munkar ishni to'xtatish kerak munkar ishni to'xtatish kerak buning uchun ollohdan so'rash kerak odam bildimi o'sha narsani noto'g'riligini bildimi ollohdan so'rang qattiqroq bir matonat bilan tursa inson o'sha narsaga erishadi ya'ni bo'ldi siz gunohni davom etib turavering sekin sekinlik bilan qilasiz bitta bitta tashlaysiz deb turib agar kamaytirib berish bu narsaga birovni haqqi yo'q hech kim bunday shariatda bunday gap chiqarib ayta olmaydi albatta har bir odam qo'ldan kelgancha taqvo qilish kerak to'xtash kerak alloh taologa tavba qilish kerak ya'ni bizni bilgan narsamiz shuki agarda odam matonat bilan sabr bilan allohga ishongan holatda agar sobit turib tavba qilsa alloh taolo albatta yordam beradi nega inson o'zini o'zi qo'lga ololmaydi masalan ba'zi odamlar bor nos tashalmaydi yoki sigaret tashalmaydi aroqni tashlaolmaydi zinoga o'rganib qolgan mana shu narsani tashlasa bo'ladiku nega inson tashlamaydi shunchalik darajada nafsini quli bo'lib qolgan inson bu narsa bahona bo'lmaydi o'rganib qoldim degan narsa insonga bahona bo'lmaydi mana sahobalar qarang aroq harom bo'lganda qanday tashadi shunday ichib turgan joyida olib chiqib shunday bochkalari bilan ko'chalarga og'darib tashlagan ya'ni mo'min kishi mana shunday bo'lishi kerak musulmon odam labbay deb allohga javob berib o'sha nima bo'lsa to'g'ri ya'ni kelsa unga maiza o'sha payt eshitgan zahoti to'xtashlik kerak bo'ladi yana takror aytamizki agar ollohdan madad so'rasa alloh taolo albatta yordam beradi alloh taolo o'zi hammamizga tavfiq bersin allohim amin